Buxorodan uzoqlashmaymiz. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati temir yo'lning belgilanmagan qismidan o'tishga odatlangan 69 yoshli otaxonning poyezd urib ketishi oqibatida halok bo'lganini xabar qildi. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi, transport xavfsizlik boshqarmasi hamda viloyat transport prokuraturasi tomonidan bu kabi hodisalarning oldini olish maqsadida temir yo'lga yaqin hududlarda yashovchi aholi orasida tushuntirish va targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Yuz bergan ko'ngilsiz voqealar tafsilotlari hozirgi lavhamizda. Temir yo'lning belgilanmagan qismidan o'tishga odatlangan 69 yoshli otaxon ko'za kunida sinishi mumkinligini ko'p eshitgan bo'lsa-da, qoidaga zid holda temir yo'lni kesib o'tayotgan yana bir kun hayotining oxirgi kuni bo'lishini o'ylamagan edi. Toshkent-Volgograd yo'nalishidagi yo'lovchi poyezdi Buxoro mintaqaviy temir yo'l uzeliga qarashli bekatlar oralig'ida harakatlanib ketayotgan paytida to'satdan o'z yo'lda paydo bo'lgan otaxonni urib yuborishi natijasida 69 yoshli fuqaro voqea joyida vafot etadi. Joriy yilning 3-oktyabr kuni Buxoro tumanida tug'ilgan fuqaro Yangobod temir yo'l bekatlari oralig'i 43-razyezdda o'z ehtiyotsizligi natijasida Toshkent-Volgograd yo'nalishidagi yo'lovchi poyezdi urib ketishi va olgan og'ir tan jarohati natijasida voqea joyida vafot etgan. Hozirgi kunda Buxoro transport prokuraturasi tomonidan mazkur holat bo'yicha tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Shunga o'xshash baxtsiz hodisalarni oldini olish maqsadida Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi, transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi va Buxoro viloyat transport prokuraturasi xodimlari tomonidan Buxoro-Miskin temir yo'l yo'nalishida temir yo'lga yaqin joylashgan aholi va maktab o'quvchilari orasida temir yo'lda xavfsizlikni ta'minlash, baxtsiz hodisalarni oldini olish borasida profilaktik suhbat uchrashuvlari o'tkazildi. Kelgusida shunga o'xshash baxtsiz hodisalarni oldini olish maqsadida fuqarolarimizdan xavfsizlik qoidalariga rioya qilishlarini, temir yo'lni kesib o'tayotganda poyezd yo'qligiga ishonch hosil qilishlarini va shundan so'nggina temir yo'llarni kesib o'tishlarini so'rab qolgan bo'lardik. Tegishli mutasaddi xodimlar tomonidan ushbu yo'nalishda profilaktik tadbirlar doimiy ravishda o'tkazib kelinmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov Buxorodan tayyorlandi.